Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Esrarul uzama, uluğlarının sırları da namlanadığı dersimizin nabattekisi. Bana bir neçe dersten beri İmam Buhari rahmetullahi aleyhine hayatını okup buluyorken deyik. Bugün devam etkisi yanılarımız. İmam Buhari'nin tırışçılığını mı bilenedir? İmam Buhari ticaret bilan shug'ullanadi. Bu kishining ticareti albatta halollik, pokizalik ustiga qurilgan edi. Savdosida halol inson bo'lgan edi. Kunlarning birida u kishiga o'zining o'g'lidan bir mol keldi. Savdogarlar ana shu molni sotib olishi uchun 5000 dirham foyda taklif qilishdi. Ya'ni shu molga 5000 dirham foyda beramiz. Albatta ularda bu bergan foydasi oz edi. İmam ertaga kelinglar bir o'ylanib ko'rarman dedilar. Ertasi kuni birinchi kun kelgan savdogarlar kelmay, kecha kelgan savdogarlar kelmasdan boshqalari keldi-da 10000 dirham foyda beramiz deydi. İmam Buxoriy men bu molni kecha kelgan savdogarlarga 5000 dirhamga sotaman deb niyat qilib qo'ygandim dedi. Va sotmadi. Va'da bergani yo'q, ittifoq qilgani yo'q, baraka qilib qo'l qoqqani yo'q. Fakat niyet qilib qo'ydi. Endi bizning zamonimizdagi savdogarlarda ayrimlarga bir taqqoslab ko'ringlarki, ayrimlariga baraka qilib qo'l qoqqaningdan keyin agar ozgina qimmatroq bir klient chiqib qolsa nima qiladi? Dadam unamay qo'ydi. Qo'y dedi uydagilar. Qarang, bu kishi aytgani yo'q, hech kimga qo'l qoqqani yo'q. Nima qilyapti? Niyet qilib qo'yganiga bergisi kelmay qoldi. O'rganaylik birodarlar, o'rganaylik. Bugünkü dersimiz asosan İmam Buxoriy haqida o kişinin zamondoshlari, o kişini bilgen kişiler, qanday baho bergan o kişiga. Asosan dersimiz mana shu haqida bo'ladi. Abu İshoq Sarmoriy aytadi. Kim haqiqiy faqihni ko'rmoqchi bo'lsa, Muhammad ibn Ismoilga qarasin. Yahyo ibn Ja'far aytadi. Agar Muhammad ibn Ismoilning umrini o'zimni umrim hisobidan uzaytirishlik iloji bo'lganida albatta uzaytirar edim. Chunki meni o'limim bitta odam o'limi bo'ladi. Ammo Imom Buxoriyning o'limi esa ilmni ketishi bo'ladi degan edi. Yana shu darajada qadrlardi, shu darajada yaxshi ko'rardi ahli ilmlarning mana muxlislari o'zini umridan beri bo'lsa ham uzaytirmoqchi. Lekin birodarlar, umr uzaymaydi, qisqarmaydi. Alloh taolo taqdir qilgan umrni ko'ramiz, faqat u barakali bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Naim ibn Hammod aytadi. Muhammad ibn Ismoil mi? U ummatning faqihi. Musab az-Zuhri aytadi. Muhammad ibn Ismoil oramizda faqih va hadisdagi eng bilimdonimiz edi. Ishoq ibn Rohoya. Bu yigitdan hadisni yozib olinglar. Agar u Hasan al-Basriy zamonida bo'lganda ham odamlar unga muhtoj bo'lishgan bo'lar edi. Hadisni bilimdoni bo'lganligi uchun birodarlar. Bu Hasan al-Basriy kim? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin uyda tarbiya topgan, tobiinlarning eng ulug'laridan bo'lgan kishi zamoni bo'lganida ham Imom Buxoriydagi hadislarga odamlar baribir muhtoj bo'lgan bular edi. Ali ibn Hajar aytadi, Xuroson o'zini yeridan 3 kishini chiqardi. Ya'ni bir mashhur 3 ta odami bor Xurosonda. Abu Zur'a, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy va Abdurrahmon Dorimiy. Men uchun Muhammad ibn Ismoil ularning bilimlirog'i va faqihrog'i. Ibrohim ibn Xolid al-Maruzi aytadi. Abu Ammor al-Husayn Buxoriyni maqtab, unga o'xshagan insonni ko'rgan emasman. U faqatgina Rasulullohning hadisi uchun yaralgan degandi. Aytdi-ku avvalgi darslarimizda. Alloh taolo u kishini faqat shu ilm uchun yaratgan degandi. Abu Toyib Xotib ibn Mansur aytadi. Muhammad ibn Ismoil o'zining ilmida, o'zining basirligida Allohning oyatlaridan bir oyat, ya'ni mo'jiza. Muhammad ibn Ismoil Allohning mo'jizasi deb aytayapti. Aytayapmiz-ku, 100 minglarga hadisi yod bilgan, 600 ming hadisi yod bilgan. 400 ta olim Samarqandda 7 kun u kishini adashtirishligi uchun hadislarni sanadini mataga aralashtirib aytdi, bittasi adashgani yo'q. 100 ta hadisni Bag'dod ahli sanadini matnini aralashtirib buzib aytishdi, Imom Buxoriy hammasini aniq-aniq qilib aytib berdi. Haqiqatan u kishi Alloh taoloning mo'jizasi edi birodarlar.
Hatim ibn Malik aytadi, Makka ulamolar aytishardi, Muhammad ibn Ismoil u bizning imomimiz, faqihimiz va Xorasonning faqihi. Bu Makka olimlarining aytgan gapi. Keyingi so'zga bir alohida e'tibor beramiz. Sulaym ibn Mujohid aytadi, agar Vakiya ibn Uyayna va ibn Muboraklar tirik bo'lishganida bular kimlar? Tobiinlarning eng ulug' olimlari. Vakiya bu İmam Şafii'nin ustazı. İbn Uyayna ana şu zamandaki en ulu alimlerden. Abdullah ibn Mubarak'ın hayatını bana okudu, geçtiler buradalar. Eğer Vaki İbn Uyayna ve İbn Mubarak ile tirik buluşken de onlar Muhammed ibn İsmail'e muhtaç buluşken bolar idi. Yani İmam Buhari'de toplanan hadisler bunlar da yokudu. Yani bunlar alim bo'lgan, hadis ilmidan xabardor bo'lgan, lekin imomi Buxoriychalik katta hadislarda to'plamiga, katta ilmga ega bo'lishgan emas hadis bobida. Qutob ibn Said aytadi, agar Muhammad ibn Ismoil sahobalarning orasida yashaganida ham shularning orasida ham mo'jiza bo'lgan bo'lar edi. Chunki birodarlar, sahobalar ham hattoki imom Buxoriychalik hadisni ko'p bilishgan emas. Ha, albatta ular Rasulullohga yaqinligi bilan, uzoqga zamondosh bo'lganligi bilan, ham suhbat bo'lgani bilan, birga jihodlarga chiqqanligi bilan hamma insonlardan afzal, shubhasiz. Lekin ular ham hadisni Imom Buxoriy bilganchalik ko'p bilishgan emas. Demak, sahobalarning ichida bo'lganida ham Imom Buxoriy mo'jiza bo'lgan bo'lar edi. Guvohliklarning eng ulug'i, birodarlar, u kishini maqomiga, martabasiga berilgan eng ulug' baho bu İmam Ahmad ibn Hanbal'ın guvohligi. Hanbali mazhabining imomi İmam Ahmad. U kishi aytadi, Xorasondan Muhammad ibn Ismoilga o'xshagan boshqa inson kelgan emas. Hadis ilmining olimlaridan bo'lgan Abu Abdulloh Hokim aytadi, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy hadis ahlining imomi. Bu guvohlik berayotgan odamlarda hammasi olim, o'zini zamonasiga ko'zga ko'ringan ahli ilim bo'lgan odamlar. İbn Huzayma aytadi, mana bu ulug' muhaddislardan bu kishi ham, bu samo ostida Muhammad ibn Ismoildan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisini bilimdonrog'i va hofizrog'i bo'lgan boshqa kishini ko'rgan emasman. Sihoh sitta 6 ta sahih kitob, payg'ambarimizni hadislarini jamlagan sahih 6 ta kitob. Sanaymiz. Buxoriy, Muslim, Termiziy, Nasoiy, Abu Davud, Ibn Moja. Xo'p, mana shu sihoh sittani birinchi o'rinda Imom Buxoriyning jomiy sahihi, Sahih Buxoriysi turadi. Ikkinchi o'rinda Imom Muslimniki turadi. Shu Imom Muslim Imom Buxoriyda ko'rganda nima degan? Sihoh sittaning ikkinchisi bo'lgan Sahih Muslimning sohibi Imom Muslim Imom Buxoriyning yoniga kelganida diqqat qilinglar. Ey ustozlarning ustozi, muhaddislarning sayyidi, hadislarning tabibi, oyoqlaringizni o'pishga ruxsat bering deganida. Oyog'ingizni o'pishimga ruxsat bering deyapti. Sihoh sittani ikkinchisi bo'lgan Sahih Muslimni sohib Imom Muslim. Qarang-da, qanaqa xolis bo'lgan va qanaqa kibri bo'lmagan va o'zidan ilmli bo'lgan odamni qadrlashga ular uyalmagan, qadrlashlikni sharaf deb bilgan. Bu bizdan ilmli odam deb qo'ysa o'zi katta gap. Nima deyapti? Oyog'ingizni o'pishimga ruxsat bering deyapti. Mana shular haqiqiy ilm egalari. Chunki akalar, haqiqiy ilm sof ilm bo'lsa, u ixlos bilan o'rganilgan bo'lsa, xolis o'rganilgan bo'lsa, insonni kibrini sindiradi. Bir va haqiqiy ilm ixlos bilan Alloh uchun o'qilgan bo'lsa, biror bir siyosiy maqsadlarni ko'zlab o'qilmagan bo'lsa, musulmonlarni boshini birlashtiradi, bo'lmaydi. Ilm o'qib turib biz ajralayotgan bo'lsak musulmonlardan, ilm o'qib turib ularga nisbatan kibrli bo'lib ketayotgan bo'lsak, ilm o'qib turib avvalgi qadrdonlarimizni bir pulga olmaydigan bo'lib ketayotgan bo'lsak, bilingki bizga o'rgatilayotgan ilm bu ilm emas. Agar ilm o'rgatilayotgan bo'lsa, o'rgatayotgan odam ixlosda o'rgatmayapti ekan bizga. Biz nima deyapmiz ukalar sizlarga? Lubo'y domlarni hurmat qilinglar deyapmiz. To'g'rimi? Qiroati chiroylimi, ovozi xunimi, yaxshi bilmaydimi? Domlami? Namozga o'tib beryapti, nikoh janozasiga yaryaptimi? Hurmatini qilib qo'yaveraylik. Tushuninglar jon akalar. Avumi? U fosiq.
O mu? Ha, o kafir. Korkmuy diye. Korkmuy diye. Tilimizi yuxşar olaylık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi var. Eğer bir Müslüman, ikinci Müslüman biraderge kafir dese, ve abihi ahduhuma. Şuradan bittesi bilen ketedir. Kafirlik degen sıfat. Eğer şu adam kafir olsa kafirlikte boldu, yapıştırırız. Lekin kafir olmasa o, onu kafir degen özün kafir olasan. Senge kereye mi düşünersen? Ayağınızı öpüşlükümge ruhsat verin. Ey ustazların ustazı, hadislerinin tabibi, İmam Müslim'de İmam Buhari yetken, sözüyken bu. Eğer kibirimizi sındırmayken olsa, eğer bizi başkalarına nisbeten ülfet kılıp, bizi yan başkalarına ülfet kımayken olsa bu ilim, bu ilimmezken, ya ki ilim olsa bizde ihlas yokken hala. Said ibn Ca'far aytadı, Basralik ulamalar, salohiyatda ve ilimde Muhammed ibn İsmail'e o'xshagan bir kişini ko'rmaganmiz deyotganini eshitdim. Mana İmam Buxoriyga o'zining zamondoshlari, tobiin ve taba tobiinlar zamonida yashayotgan odamlar shunday ulug' baho berishgan. İmam Buxoriyning fiqhiy mazhablari haqida ahli ilim turlicha gaplarni aytgan. Tojiddin Subki o'zining Tabaqotu Shofiya kitobida, Siddiq Hasanxon o'zining Abjadul Ulum kitabıda, İbn Hacer özünün Fathul Bari kitabıda, İmam Buhari'nin Şafii mezhebinde bo'lganlarini aytganlar. Bu ishonchli manbalar. İbn Kayyum Cavzi özünün İlamul Muvakkiyin kitabıda, İbn Abu Ya'la özünün Tabakatul Hanabila kitabıda, İmam Buhari'nin Hanbali mezhebinde bo'lgan deyişken. Ya Şafii ya Hanbali değil yaptı. Shayx Tohir Jazoiriy, Shayx Muhammad Zakariyo Kandehlaviy va boshqalar esa İmam Buxoriy o'zlari mujtahid faqih bo'lganlar dedilar. Ya'ni u kishiga mazhab kerak bo'lmagan chunki o'zi mujtahid bo'lgan. Ha, mazhab ushash farz emas. Kimga? Mujtahid bo'lgan faqihga. Biz mujtahidmizmi, faqihimizmi? Mana shu gapni İmam Buxoriy o'zi mujtahid faqih bo'lgan degan gapni ko'pchilik ulamolar qo'llab-quvvatlagan. Bizga tegishli joyi yo Shofiy bo'lgan, yo Hanbali bo'lgan, yoki o'zi mujtahid bo'lgani uchun mazhab ushlamagan. Endi İmom Buxoriydagi ilm bizda bo'lmasa, mazhab ham ushlamasak, unda nima bo'ladi holimiz? Mana shuncha ilm, mana shuncha martabaga yana u kishini saxovatini va bag'ri kengligini qo'shib qo'ying. İmam Buxoriyning sohibi Abu Hatim aytadi. İmam Buxoriyning ijaraga bergan yeri bor edi. Yiliga 700 dirham ijara berar edi olgan odam. Ana shu ijaraga ishlatgan dehqon ishlatib bir yil hosilini yig'ib bo'lib, ijara haqini ko'tarib olib kelardida İmam Buxoriyning qo'liga berardi 700 dirham. Va o'zi bilan shu ekkan ekinidan bitta ikkita bir badrin ko'tarib kelar ekan. İmam Buxoriy badrin yaxshi ko'rgan ekan. İmam Buxoriyga iki dona shu bodringni hadiya qilganligiga imom 100 dirhamini qaytarib berardi. Endi qolgan 600 dirhamini nima qilardi? 100 dirhamini oilasiga sarflar edi, 500 dirhamini talabi ilmlarga sarflar edi. Kitoblar sotib olar edi, ulamolarga va faqir taliblarga infoq qilar edi. Agar bundan tashqari o'zida bir ortiqcha pul to'planib qoladigan bo'lsa, talibi ilimlerine sarf kılar edi. Xususan kambag'al bo'lgan hadis o'rganayotgan taliblarga. Hatta infoq qilayotganda ham hadisga sarflar ekan pulini ko'ring. Hatta sadaqasida ham u kishi talib ilimlarini g'amini qilar edi. Abu Hatim aytadi u kishining hamrohi. İlimge pulini sarf qiladigan kishi bilan ilimdan pul yig'ib oladigan kishining orasida ne kadar katta farq bor. İlimge pulunu sarflayadigan kişi bilen, ilimden pul yığıp oladigan adam mı? Orasında ne kadar katta fark var? Şu yapımı İmam Buxoriyga aytsam, o menge Allah'ın huzurudagi narsa yaxshiroq ve boqiroq deb qo'yardi. Bu kişi ilmini ham tarqatyapti ve pulunu şu ilimge sarflayapti. Abdullah ibn Muhammad as-Sarif aytadi, Abu Abdullah Buxoriyni uydaydim. Buxoriyning oldidan bir joriya o'tib qoldi. İmomda qo'lida siyohdan bor. O'tib ketayotib haligi joriya imomga tegib ketdi. Qo'lidagi siyohdan tushib sinib ketdi. Shunda imom g'azablanib, "Ha, yurgani boshqa yer yo'qmi?" dedi.
Haliga joriyam gap qaytarib, ha boshqa yo'l yo'q bo'lsa nima qilay dedi. Shunda imom g'azablanib shunday qo'lini ko'tardi-yu, bu cho'risi edi. Qo'lini tushirdi. Achchig'ini yengdi, o'zini tutib qoldi, keyin ozodsan ketaver dedi. Shunda imomga qarab, sizni g'azablantirib turgan bo'lsa, ozod qo'yarasizmi dedi. İmam aytdi, eğer o beni gazaplantırken olsa, men onu azat kılıp, özümü razı kılıp aldım dedi. Eğer kişinin gazabı bana şimdi bir hayırlı işle abaradığım olsa, bu zor gazap eken. İnşallah keyingi dersimiz İmam Buhari rahmetullahi aleyhi etken aziyetler, o kişiye hasad göğler, tuhumatçılar, kandek hileler kıyan ve o kişinin vafat kandek boyan. Bana şakıda suhbat kılıp, yakın yasayan bulamız. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته